Yana ayollarni qanday qiynashgan. Ayollarni mana shunday qiynashgan. Yana mana shunday bochkani ichiga tiqib qo'ygan odamni zamoklab qo'yib, самый страшный momentlaridan biri mana bu ham o'tkazib qo'yib, qo'lini orqaga qarab baylaganda и kallasini mana bu narsaga tiqqan va tepadan burasa и kallasi qisiladi. Mana shunday shu ham qiynashgan. Va yana bir narsa, mana bu esa ayollarga kiygizdirilgan oldingi davrda. Типа как защитный qilib. Mana bu esa erkaklarga. Mana yana ayollardagi защитниклari. Oldingi davrda bo'lgan shunaqa narsalar. Oldingi molotoklari, pichoqlari.